Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari. Biz Xalq bankidan keldik. Men Xalq banki kichik biznes bo'lim boshlig'iman. Biz asosan shu aholini o'rganib, shu bankimizda bor mahsulotlarimizdan, ya'ni kredit mahsulotlarimizdan aholini eshitmagan bo'lsa, shuni bunaqa yig'ilish qilib tadbirkorlarga tavsiya qilyapmiz. Hozirgi kunda Xalq bankida shu o'zini o'zi bank qilgan fuqarolarga juda qulay kreditlarimiz mavjud. Aholi o'zini o'zi bank qilgan fuqarolarga hamda tadbirkorlarimizga garovsiz 312 prezident qaroriga asosan garovsiz 100 milliongacha kreditlarimiz va yana aholi orasida imtiyozli kreditlarning yaxshi yopgan kredit tarixi yaxshi bo'lgan mijozlarimizga 50 million so'mgacha garovsiz kreditlarimiz mavjud. Agar sizlarda shu savollaringiz bo'lsa, bemalol Xalq bankiga murojaat qilishlaringiz mumkin. Savol bo'lsa beraverasizlar. Rahmat, savol yo'q.